Assalomu alaykum, aziz obunachilar. Navbatdagi videolik Urganch shahrida yangi qurilgan 5 qavatli binomiz 4-qavatida 40 metr kvadrat bir xonali kvartirani sotib chiqdi. Jihozlari bilan lokatsiyamiz vokzal, obunachilar. Bu tomoniga kelsak, o'zimizni Jaloliddin haykali ham piknik joylashgan. Bu tomonda yana военный prokuratura hamda Toshkent shifoxona domi joylashgan, obunachilarimiz. Zo'r, hamma yeri qulay ekan. Detalllari bilan batafsil tushuntirib o'tsak. Hurmatli mijozlar, kvartalni to'liq tushuntirib o'tsak, 5 qavatli binomizni 4-qavatida joylashgan. Hamma jihozi qoladi. Общий kvadrat metrine kelsak, 40 metr kvadrat, narxi 360 million so'm. Bu yerda televizorlar solgan, chiroyli санузел larimiz o'ta go'zal o'tirgan, unitaz, раковина, vannamiz bor ekan. Bu yerimizda yana boyler qo'yilib o'tirgan ekan. Звезда firmaga hatto фенодом bor ekan. Ishlaymiz хай-тек variantda MDF eshik, oshxona studiya formatda, chap tomonda прихожка, bu tomonda esa спальня joylashgan ekan. Xullas, o'zini balkoniga bu yerda divan, stulimiz, oshxona mana mebeli qo'yilib o'tilgan chiroylisidan. Bu yerda kir mashina alohida. Мойка miz, gaz plitamiz, вытяжка miz, двухконтурный котёл imiz bor ekan. Radiatorlarimiz, benza железо larimiz, chiroyli kandil, потолок imizga qo'ymaksiga натяжной lar urilgan ekan, obunachilar. Avtomatlar har doimgidek chapda joylashgan, Prima mahsuloti. Bu yerda yana прихожка miz. Спальня miz yana спальня mizda pardalarimiz, konditsionerlarimiz bor ekan, obunachilar. Faqat naqd pul barter desangizlar, коробка bo'lsa bo'ladi, shaharning ichida bir xonali yana bitta bo'lishi deydi-ku. Xullas, shunda Karishton 5 qavat bilan 4-qavatida joylashgan ekan. Narxini aytsak, 360 million so'm. Lokatsiya vokzal, obunachilar. Kimga qiziq bo'lsa, nomerni eslatamiz: 88 510 30 00. Doniyorbek aloqa chiqadi, 88 601 70 70 aloqa chiqaverasiz. Sog' bo'linglar, omon bo'linglar.